Sizlarga, aziz do'stlar, baxtli o'z kanalining obunachilar, mana bugun 2026-yil 8 mart sanasi bilan Qashqadaryo mol bozoridan mayda va katta shoxli mollardan video съёмка lar qilamiz. Agar kanalimizga yangi bo'lsangiz, o'ng taraf qizil подписаться dan bosib, qo'ng'iroqchani bosib qo'ying. Agar videolarimiz yoqsa, layk bosishni. Endi biz videolarimizni boshladik. Tog'a, ot nechi pul ekandi bu? Nechi pul deyapsiz buni? 18 bilan kami bor. Bozor qancha so'radi? 14 bilan 700 gacha. 14 bilan 700 ming. Nomer tanlab yuboramizmi? Sotib yuborasiz. Ha. Ja, nechi pul ekan bu ot? To'y qancha ekan? Ha? 15 million. Qancha so'rab bozor? 12. 12 million so'rab. Biyami? Biyacha ekan. Urg'ochi deydi, biyani tushunmaganlar biladi-da. Aka, sigir qancha olindi bu? Savdo bo'ladi. Sotib bo'ladi. Savdo bo'ladi. Qancha? 17 million 300. Balasi yo'q. Balasi yo'q buni. Chorva dunyosi, chorva olam. Chorvachi kim? Bu bo'g'ozmi yo qisirmi? Bu noma'lum aka, hali Qisir, savdo qisir. bo'lyapti. Ha, mayli, savdosi. Aka, ho'kiz qancha olindi bu? Qancha? 24,5 million. 50 ming meni uchun o'tib. Aka, xo'rozchi qancha olindi? 8 bilan 700 ming so'm. Normalmi? Qancha oldi? 8 bilan 700 ming. Aka, qancha olindi bu sigir? 8 ming so'radi aka. 10 million 800. Aka, bu qancha olindi sigir bu? 12 million 800 ming so'm. Qancha olindi ho'kiz bu? Necha pul olindi? Aka, 112. 112 dan so'yishga. 112 dan so'yishga ekan. 112 dan? Ha, so'yishga oldi. Tog'a, sigir qancha olindi bu? Ha? Egasi oldi. Aka, ho'kiz qancha olindi bu? 15,5 million. 15 yarim. Aka, sigir qancha olinibdi bu? 10 million. Tog'a, ho'kizcha qancha olindi bu? 16 million. Bular qanchadan olindi xo'rozchilar? Aka, qanchadan olindi bular? 15 yarim bo'ldi. 15,5 ikkovi, ha? Ikkita xo'rozchi 15,5. Aka, sigir qancha olindi? 12 million 800. 91lik 91lik 254 35. Nechi pul olindi bu? Mollar ham bordan. Aka, qancha olindi bu? 20 million. Bu yoqda, bu yoqda bo'ladi. Aka, qancha olindi somon sigir? 21,5 million. Balachasi nimada? Ho'kizcha ekan. 21,5. Ketdi aka bu. Sotildimi? 21,5. Ha, barakasini bersin. 21,5 bilan sotildi. Ho'kizcha bolasi. Aka, xo'rozchimi, ho'kizchami bu? Qancha olindi? 16 million olishdi. Boqmacha 16 million. Qancha olibdi sigir bu? 17,5 million qaytibdi. Aka, qancha olindi bu? 40 million sotildi. 40 million. 40 million sotildi. Mana shu yerga qo'ydim. Uzoq hali tishimiz qo'ygan. Sotildi aka. 40 million sotildi. 40 million. Olayotgan bo'lsa o'quvchilardan ham bor, yoshlarda. Ayting nomerni. 77lik 77lik 112 112 64 12. 64 02. Aha. Aka, qancha olindi bu ho'kizcha? 9,5 mi? Qancha olindi? 19 million. 19 million. Bular qanchadan olibdi qo'chqor? Qo'chqorchami? Qanchadan olindi bular? Ha? 4 million 400 dan. Qirg'och qo'zlar. Yo'q. 4 million. Aka, xo'roz qancha olindi? 13. 13 million. 13. 13 million. Bu qala olindi bular? Qancha olindi bular? Necha pul olindi? 33,5. 33,5 dan har bittasi, ha? 33,5 milliondan olindi bular. Boqmalar. Qo'pqalar zo'rlar ekan. Aka, qancha oldi qo'shqoshalar? Boshqalarga boshi kerak. Qo'ylarmi? Bo'g'oz qo'yma. 4,5 bilan olishibdi. Bu qancha olibdi sovliq? Ha? Qancha Qaytdi aka. Qanchada qaytdi? 3,5. 3,5 bilan. Qisirmi? Ha, qisir qo'y. Junni deb olmayapti. Ha. Bu qancha olibdi echkicha? 1 million 300 bo'ldi. 1 million 300 ming so'm. Ha, qo'chqorcha qancha olasiz buni? 3 million. Sibadan yaxshi ekan. To qo'zicha qancha olasiz buni? 2 million 300. Irg'ochimi? Urg'ochi. 2 million 300 ming so'm. Bu qancha oldi qo'chqorcha? 3 million 800 ming so'm. Qancha oldi qo'zicha? Bo'l 30 berasiz kerak boylar aka. To qo'zicha qancha oldingiz buni? 2 million 100. Irg'ochimi? Yo'q, erkak, qo'chqorcha. 2 million 100 ming. Qancha oldingiz buni? Jiyan qancha oldi buni bola? 6 million 500. Balashasi nima ekan? Irg'ochimi? Erkak. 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 6 million 500 olishibdi. Aka, boqma qancha olindi bu? Oz egasi chiqsin. Qancha olindi bu? 13 13. 13 million. Qo'zilar qanchadan bo'libdi qo'zilar? Bularga boshim bormi? Alangaga yo'q. Qancha? 3,5 dan. 3,5 milliondan qo'zilar. Chiqsa 15 kilo chiqadi, 13, 14, 15 kilo. Bes. Aka, bu sog'liqlar qanchadan olindi bu to'qlilar? Yo'q, yo'q, sutga ketadi, sutga. Qanchadan olindi bular? Aka, 60 ming berasizmi? Aka, qanchadan oldingiz bular? Ay, 50 ming berasiz bo'lsa. 40 ming beraman. Nechi pul olasiz bular? Nechi pul olindi? 4,5dan. Qo'chqor qancha olindi bu? 71. Kimniki? Aka, nechi pul olasiz qo'chqorcha? Yo'q. Kimniki gap? Bu aka? Nechi pul olasiz aka buni? Qancha? 400. 3400. To'g'ri, qanchadan oldi qo'zilar bular? Qanchadan oldi bular? Qaysi kanaldan chiqamiz? Chorva dunyosidan sotib olingan real narxda chiqadi. Nechi pul olindi? Ikkovi urg'ochimi erkak? Ikkovi urg'ochi. 5450. Aka, sog'liq qanchadan olindi bular? 8,5 million. Yo'q, 8,5. Aka, qancha oldingiz buni sog'liq? 2,5 million. Aka, qo'zi qancha bo'ldi? 2,8. 2,8 urg'ochi ekan. Boqma qancha olindi bu? 20 million. Nechi pul bo'pti? 20 million. Qancha olibdi bu? 7dan qaytardim. Bo'g'oz bu? Qo'y nechi pul sotdingiz? 7 million. 7 milliondan qaytibdi. Bo'g'oz qo'y. Aka, qo'zilar qanchadan bo'ldi? 3 milliondan. Aka, qo'chqori qanchadan bo'ldi bular? 96, 9600 ikkovi ham, qo'zi qo'chqor. Nima deb topamiz? Qancha olindi bu? Qaytyapti aka. Qanchadan qaytdi? Qo'chqorchami? Qanchadan qaytdi? 37, 38. 3 million 800dan qaytdi. Tog'a, bu boqma qancha olindi bu? 18 million. Nima olaman? Mol. Buzoqcha olindimi bu tog'a bu? Qancha olindi? 35 million. Unasi qarga? Qo'chqorlar qanchadan olibdi bular? Aka, qanchadan olindi qo'chqorlar? 7,5 milliondan. Bodega topdi, bodega. Qancha olibdi? 28. 28,5. 2850 ming. Tog'a, sog'liqlar qanchadan olindi bular? 14 million qaytdi. Qisirmi bular? Bo'g'ozmi? 14 million uchovi. 700 dan bular. 4 million 700 dan qaytdi har bittasi. Aka, qo'zichi qancha olindi bu? 31 bo'ldi aka. 31. Qo'chqorchami bu? Qo'chqor. Ha? Bir. Qo'zicha qancha bo'ldi aka? Aka, boshim bor ekan, aka. Eski bozor. Aka, qo'chqorchalar qanchadan olindi? Qo'chqorchalar. Ha? 36dan. 36. Aka, bu 10 bala, shu balasimi? Qancha olindi bu? Bu 72 dan qaytdi. Qaytdi 72, 7 million 200 mingdan. 7 million 200 qaytibdi. Aka, qancha olindi 10 bala qo'y? Ha? 6 million. Aka, qo'zicha qancha oldingiz buni? 26. Qancha? 16 dedim. 26. 26 dedim. Jiyan nechi bo'ldi qo'chqorcha? 36 3 million 600 ming. Aka savoli qancha olindi bu? 5 ga bu. 5. Bozorga. Shuri. Bu nimaga YouTube'ga? YouTube'ga. Aka qo'chqor qancha olindi bu?